Baxting bo'lsa go'zal, omading ketsa har gal, yoniga borgin avval, ko'nglini olgin onangni, mehribon yagonangni. Meni duo qiling deb, borlig'im siz biling deb, baxtimga bor bo'ling deb, ko'nglini olgin onangni, mehribon yagonangni. Onajon, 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 mehribongina. Onajon, onajon, siz mening yagonagina. Onajon, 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 mehribongina. Onajon, onajon, siz mening yagonagina. Seni deb g'am yutganda, oromim ketganida, sog'inib kutganida, ko'nglini olgin onangni, mehribon yagonangni. Meni duo qiling deb, borlig'im siz biling deb, baxtimga bor bo'ling deb, ko'nglini olgin onangni, mehribon yagonangni. Onajon, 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 mehribongina. Onajon, onajon, siz mening yagonagina. Onajon, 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 mehribongina. Onajon, onajon, siz mening yagonagina. Uyimizni fayzi bordur, onajonlar bor uchun, yigit qizlar baxtiyordur, onajonlar bor uchun. Uyimizni fayzi bordur, onajonlar bor uchun, yigit qizlar baxtiyordur, onajonlar bor uchun. Ey baxtimizga yonimizda onalar bor, onalar. Ey baxtimizga yonimizda onalar bor, onalar. Soyabondir boshimizda onalar bor, onalar. Soyabondir boshimizda onalar bor, onalar. baxtiyordir onajonlar bor uchun. Uyimizni fayzi bordir onajonlar bor uchun. Yigit qizlar baxtiyordir onajonlar bor uchun. Onajonlar bor uchun, onajonlar bor uchun, onajonlar bor uchun. Uyimizni fayzi bordir onajonlar bor uchun. Yigit qizlar baxtiyordir onajonlar bor uchun. Uyimizni fayzi bordir onajonlar bor uchun. Yigit qizlar baxtiyordir onajonlar bor uchun. Ey baxtimizga yonimizda onalar bor, onalar. Ey baxtimizga yonimizda onalar bor, onalar. Soyabondir. Ya e'lon qilsa chaqirib. Yubileylar. Yubileylar hammasi. Ha. Ay yaxshi. Sog'liq qilsin, salomatlik qilsin. Mana ishqilaydi buni Nasib bo'lsa ishqilaymi? Yana shunday 50 yosh, 50 yosh, 100 yosh. Nasib bo'lsa safarda sog' salomat ishlab. Tush pishgan. Oylik German. 100 yosh yaşasın. Tabii şey. Şimdi bereketli sıcağı